Yigit. Assalomu alaykum. Foydali maslahatlar kanalimizning aziz muxlislari. Bugun men sizlarni yo'taldan xalos bo'ling mavzusi bilan tanishtiraman. Yo'talga turli kasalliklar sabab bo'lishi mumkin. Undan tezroq xalos bo'lish uchun quyidagi oddiy tavsiyalarga amal qiling. Uyingizni issiqxonaga aylantirmang. Agar imkon bo'lsa, havo namlantirgich sotib oling. Va har kuni kamida 3 marotaba xonalarni 5-10 daqiqa shamollatib turing. Uy havosining harorati 20-24 daraja, namligi 60% bo'lishi lozim. Odatda shamollashdan keyin 3-5 kun o'tib, og'riqli va qattiq quruq yo'tal paydo bo'ladi. Bunday paytda yo'talni xol yo'talga aylantirish muhim. Shunda sog'ayish jarayoni tezlashadi. Bunda sizga iliq sut, asalli choy, ishqorli mineral suv, kompotlar yordam bera oladi. Quruq yo'tal sekin-asta xol yo'talga aylansa, yo'talga qarshi dorilarni bir chetga surib, balg'am ko'chiruvchi dorilarga e'tibor bering. Ular balg'amni suyultiradi va organizmdan chiqaradi. Buning uchun tuyatovon, gulxayri, tog'rayxondan tayyorlangan damlamalarni ichish mumkin. Bu o'tlar damlamasini o'zingiz ham tayyorlasangiz bo'ladi. Buning uchun tuyatovon barglari, tog'rayxon o'ti va gulxayri ildizlarini teng qismda olib aralashtiring. Yarim litr qaynoq suvga 2 osh qoshiq o'tlar aralashmasini solib, yarim soat damlab qo'ying. So'ng suzib oling. Tayyor bo'lgan damlamani har kuni 1 osh qoshiqdan 5 mahal 5 kun davomida iching. U balg'am ko'chiruvchi ta'sirga ega, bronxlarni tozalashga yordam bera oladi. Doimo salomat bo'ling.